Assalomu alaykum azizlar. Juda ko'p bemorlarimiz bor. Burundan nafas olish qiyinligi bo'yicha muammosi bor. Ya'ni burun bitib yurishadi. Va burun bitgani uchun bu bemorlarda burun bitishi, uyqu buzilishi yoki uxlaganda ham ertalab turganda xuddi uyquga to'ymaganday turish yoki uxlab turganda boshi g'um bo'lish, keyin ertasi kuni lanch ish qobiliyati past bo'lib yurishi yoki bo'lmasa yurak urib ketishi ayrim bemorlarda va xurrak otishi bezovta qiladi. Ayrim bemorlar buni burundan yaxshi nafas olish qiyinligidanligini bilishadi, ayrimlari buni bilishmaydi. Lekin burun bitgani uchun bu bemorlar burun tomchilaridan foydalanib yurishadi. Burun tomchilarini asosiy xususiyati shundan iboratki, ular burun tomchilarini tomizasiz, tomizgandan keyin burun ochiladi va yaxshi nafas olib yuraverasiz. Burun tomchilari boshida faqat bir mahal tomiziladi, keyin ikki mahalga o'tadi, uch mahal, to'rt mahal va hokazo u ko'payib boradi. Boshida bir tomchi burningizni yaxshi ochadigan bo'lsa, keyinchalik esa kuni masalan 10 tomchi tomizsangiz ham ochmaydigan bo'lib qoladi. Endi ushbu rolik davomida siz savol berishingiz mumkin. Burun tomchilarini xo'p tomizsa nima zarari bor deb savol berishingiz mumkin. Ushbu rolik davomida burun tomchilari o'zi qanaqa dorilar, qanaqa bir ta'sir tufayli burun ochiladi. Bu qaysi holatlarda burun tomchilarini tomizish mumkin, qaysi holatlarda burun tomchilarini tomizish mumkin emas va burun tomchilaridan qanday qilib butunlay qutulib ketish mumkin, shu haqida gaplashamiz. Agar sizda va yaqinlaringizda burundan nafas olish qiyinligi muammosi, angina muammosi bo'lsa, quyida keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga yozilishingiz mumkin. Demak, boshladik. O'zi burun tomchilari qanday dorilar? Shu haqida umumiy aytib o'tmoqchiman. Burun tomchilari juda ko'p, uni hamma yaxshi biladi. Burun tomizib yurgan naftizin, rinaksil, snob, similin, pinasol, farmazolin va hokazo bu bizadi farm bozorida juda ham ko'p turi bor. Buni ko'p turi bo'lishiga ham sabab bor. Dunyoda eng ko'p sotiladigan dorilar ro'yxatiga kiradi burun tomchilari. Eng zo'r tomoni burun tomchilari buningiz bitti, bitta tomizasiz, 5 minutga qolmasdan buningiz juda ham yaxshi ochiladi. Effekti juda ham tez bilinadigan dorilardan hisoblanadi. Shuning uchun juda ko'pchilik odamlar buni tomizishga juda ham qiziqadi. Endi bu dorilarni tomizish mexanizmi qanaqa? Bu tomchilarni burunga tomizganingizda, bular burun shilliq qavatidan qon tomirlariga so'riladi. Burunni shilliq qavatidagi retseptorlarga ta'sir qilib, qon tomirlarini toraytiradi. Qon tomirlar toraygandan keyin burunni chig'anoqlari kichkinalashadi va kichkinalashgani uchun burundan nafas olishi erkinlashadi. Lekin bu dorilarning ta'siri uzoq cho'zilmaydi. Bir xillarda 5-6 soat, bir xillarda 2-3 soat ayrim dorilar. Ayrim dorilarda undan ham ko'proq, ya'ni 1 sutkagacha cho'zilishi mumkin. Va bu dorilarning ta'siri ketgandan keyin chig'anoqlar yana avvalgi holatga qaytadi va bemorda yana burun bitish holati kuzatiladi. Ya'ni bu burun tomchilar qon tomirlarini toraytirish hisobiga burunni chig'anoqlarini kichkinalashtirib, ochish xususiyatiga. Bu hech qanaqa davolamaydi, davolash xususiyatiga ega emas, balki burunni faqat ochish uchun, ya'ni har xil kasalliklarda burun bitishi bo'lganda vaqtinchalik bemorni holatini yaxshilash uchun ishlatiladigan dorilar hisoblanadi. Lekin bu dorilarni hammasini yo'riqnomasiga qarasangiz, bu dorilarni 7 kundan 10 kungacha tomizish mumkin. Undan ortiq tomizish mumkin emas deb yozilgan. Bu keyingi bo'limlarda biz qaysi holatlarda burun tomchilarini tomizish mumkin va qaysi holatlarda burun tomchilarini tomizish mumkin emas, shu haqida to'xtalib o'tamiz. Endi bu burun tomchilarini qaysi kasalliklarda tomizish mumkin, shu haqida gaplashamiz. Burun tomchilarini qo'pol qilib aytadigan bo'lsam yoki oddiy xalq tilida tushuntiradigan bo'lsam, qisqa vaqt davomida burun bitishiga sabab bo'luvchi kasalliklarda foydalanish mumkin. Bular qanday kasal? O'tkir tumov, ya'ni oddiy shamollashda xalq tilida aytadigan o'tkir tumov, o'tkir rinosinusitlardi, ya'ni o'tkir burun yondosh bo'shliqlarining kasalliklari, o'tkir gaymarit, itmaydit kasalliklardi yoki oyrizi deydi, o'tkir respirator kasalliklar, ya'ni gripp simon kasalliklarda bir hafta 10 kun davom etadigan kasalliklarda shu kasallik davrida burunni ochish va shu bilan birga kasallikni komfortniroq, ya'ni yengilroq o'tish uchun ishlatish tavsiya qilinadi.
Ya'ni misol uchun sizda umuman burun bitishi bilan muammo bo'lmagan, siz shamollab qoldingiz hozir, shu bir hafta kasal bo'lasiz, shu bir hafta kasallik davrida shu doridan foydalanishingiz mumkin. Bu degani misol uchun doimiy burun bitib yuradigan bemorlar tomizishi mumkin emas. Faqat shu kasallik bilan kechuvchi bir hafta 10 kunlik shamollash bilan kechuvchi kasalliklarda shu bir hafta 10 kun tomizish uchun mo'ljallangan. Bu kasalliklarda misol uchun o'tkir tumov deya ham, o'tkir respirator kasalliklarda ham, gripp bo'lganda ham burun bitib qoladi bir hafta 10 kunda. Bemor burundan yaxshi nafas ola olmay qoladi. Shuning uchun bosh og'riydi, fikrlanmay qoladi. Burun bitgani uchun og'izdan nafas olishga majbur bo'ladi va shuning uchun tez-tez tomog'i og'riydi. Shuning uchun bu holatlarda burun tomchi tomizilganda chig'anoqlar qisqarib, burun yaxshi ochiladi va bemor kasallikni yengilroq o'tib ketish uchun sharoit yaratiladi. Endi qaysi kasalliklarda burun tomchilarini tomizish mumkin emas? Ayrim bemorlar borki, doimiy yoki tez-tez burun bitishi bezovta qiladi. Bu bemorlarda burun tomchilarini mutlaqo tomizish mumkin emas. Bu qanday ro'y beradi? Ayrim bemorlarda burun bitadi, ular tomizadi burun tomchilari, burun yaxshi ochiladi, keyin yana tomizishga majbur bo'ladi. Ertasi kuni yana tomizadi, ya'ni shunaqa qilib oylab, yillab bu davrdan tomizib yurishga majbur bo'lishadi. Bu mutlaqo noto'g'ri hisoblanadi. Endi misol uchun ayrim yosh bolalarda adenoid juda ham katta bo'ladi. Bu bolalar doimiy yaxshi nafas olmaydi. Bular shamollasa ham shamollashi boshqalarga nisbatan uzoqroq cho'ziladi. Masalan, 2 hafta, 3 haftagacha burun bitishi kuzatilishi mumkin va bu bemorlar onalari burun tomchilarini tomizib qo'yadi. Bir marta tomizsa yaxshi uxlaydi bolasi. Keyin o'yladi, yana ertaga ham tomizib qo'yaman dedi. Indin shunaqa qilib bu tez-tez takrorlanadigan bo'lib qoladi. Masalan, yoz oylarida kamroq bo'lsa, qish oylarida bu juda ham butun bu qish 3 oylik qishda yoki kuz oylarida doimiy tomizishga o'tib qolishadi. Bu mutlaqo noto'g'ri hisoblanadi. Chunki burundagi doimiy nafas olishga yoki tez-tez nafas olish qiyinligi sabab bo'luvchi kasallikni yo'qotish kerak. Bu tomchilarni tomizish kerak emas. Bu tomchilar bu mutlaqo zarar hisoblanadi. Shuning uchun kattalarda misol uchun burun to'siq qishiqligi bo'ladi. Bu burun to'sig'ini qishiqligi burunni nafas olishini qiyin qilib turibdi. Ha, bu bemorlar ham operatsiya qilish o'rniga burun tomchilarini doimiy tomizib berishadi. Dori tomizadi, dorining ta'siri ketguncha yaxshi nafas olib turadi, dorining ta'siri ketgandan keyin bular yana tomizishga o'tadi. Ayrim bemorlar regularni tomizib yursa har kuni, ayrim bemorlar kuz-qish mavsumida yoki bo'lmasa bir shamollash bo'ladi, shamollashdan keyin yana boshlanadi, to 6-7 oygacha tomizib yurishi mumkin. Bu ham juda ham noto'g'ri hisoblanadi. Endi ayrim bemorlarda burunda poliplar bo'lishi mumkin, polipli hosila. Bu bemorlar ham doimiy burundan yaxshi nafas ololmay yuradi va bular ham burun tomchilariga o'tib qolgan bo'ladi. Ayrim bemorlarda vazomotor tumov kasalligi bo'ladi, ya'ni burun chig'anoqlari har xil ta'sirlar sifatida kattalashgan bo'ladi. Bu bemorlar ham burun tomchilarini doimiy tomizib yuradi. Bu ham mutlaqo noto'g'ri. Ayrim bemorlarda allergik tumov bo'ladi, ya'ni allergiyasi bo'ladi. Allergin tushgani uchun burun bitadigan bo'ladi. Bular allergiyaga qarshi davolanishni o'rniga burun ochuvchi dorilardan doimiy sepib yurishadi. Bu ham mutlaqo noto'g'ri hisoblanadi. Demak, yuqorida aytib o'tilgan kasalliklarda burun tomchilarini mutlaqo tomizish mumkin emas. Burun tomchilarini uzoq vaqt tomizganda nima yomon oqibatlarga olib kelishini va keyingi bo'limda gaplashamiz. Endi burun tomchilarini uzoq vaqt tomizganda nima holat yuz beradi? Nima zarar bor o'zi burun tomchilarini uzoq tomizganda? Shu haqida gaplashamiz. Endi ayrim bemorlarda yuqorida aytib o'tgandek, doimiy burun bitishiga sabab bo'luvchi kasalliklari bor bemorlar ayrimlariga vrachlar tushuntirmagan bo'lishi mumkin. Ayrimlari vrach tushuntirishiga qaramasdan operatsiyadan qo'rqib, burun tomchilarini tomizib yurishadi doimiy. Bu muammoni vaqtinchalik noto'g'ri hal qilinishi hisoblanadi. Bu juda ham noto'g'ri hisoblanadi. Chunki burun tomchilarini uzoq vaqt tomizganda bu qon tomirlar uzoq tomizilishi hisobiga burunni shilliq qavati qurib ketadi. Ya'ni burun shilliq qavati doimiy qon aylanishi buzilishi hisobiga
nosog'lom bo'lib qoladi. Keyin bu davrlar uzoq vaqt tomizgandan keyin bemorlarda bronx qurishi, bronx qonashi kabi belgilar kuzatilishi mumkin. Bu bemorlar boshida misol uchun bir mahal tomizsa, keyin 2 mahal, keyin 3 mahal, keyin 5 mahal. Shunaqa bemorlar bor, har 15 minutda, har 10 minutda tomizadigan bo'lib qoladi. Boshida bir tomchi juda ham zo'r ochib yuboradigan bo'lsa, keyinchalik 15-20 tomchi tomizsa, bir kunda bitta flakon ishlatadigan bemorlar ham bor. Bu juda ham noto'g'ri hisoblanadi. Tasavvur qiling, bitta tabletka ketsangiz, u oshqozonga tushadi va oshqozonni shilliq qavatida ichaklarga o'tadi, ichaklardan qonga suriladi. Bu dori, bu ximikat. A burunga tomizganda esa bu to'g'ridan to'g'ri qonga suriladi. Bu surilish ham xuddi siz tasavvur qiling, oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, burun tomchini tomizib yuradiganlar har kuni 3-4 ta tabletka ichib yurgan bilan barobar. Chunki bu ham ximikat, bu ham qonga suriladi. Ha, ichadigan tabletkangiz ham, u ham qonga suriladi. Siz tasavvur qiling, har kuni shunaqa ximikatni qabul qilib yuribsiz. Bu albatta jigarga, yurakka juda ham yomon ta'sirlari bor va burunni shilliq qavatiga ta'siri bor. Undan tashqari bu qon tomirini toraytiruvchi dorilar bo'lgani uchun miyaga boradigan qon tomirlarini toraytiradi. Shuning hisobiga bemorlarda tomizib yuruvchi bemorlar bosh og'rig'i bo'ladi. Bosh g'um bo'lib yuradi. Ish qobiliyatini pasayishi bo'ladi, uyqu buzilishi bo'ladi va bu davrlar qondan yurakka ta'sir qilishi mumkin. Ya'ni yurakda taxikardiya, yurak urib ketishi va undan tashqari qon bosimini oshirishiga ham sabab bo'lishi mumkin. Endi undan tashqari bu uzoq burun tomchilari tomizib yuradigan bemorlarda o'rganish bo'lib qoladi. Bular bu dorsiz yasholmaydigan bo'lib qoladi. Ya'ni bu bemorlar har doim spalnida, mashinada, ishxonada, cho'nchagida bu dorini olib yuradigan bo'lib qolishadi. Bu esa juda ham yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Chunki burun tomchilari bu 7 kun, 10 kun tomish uchun mo'ljallangan. Bu doimiy qabul qilib yurish uchun mo'ljallanmagan. Endi bu dorilarni qanday davolashini men keyingi bo'limda aytib o'taman. Endi bu burun tomchilarini o'rganib qolgan bemorlardan qanday davolash mumkin? Bu albatta davolanadigan kasallik, buni davolasa bo'ladi. Bunda asosiy burun tomchilarini tomizishga sabab bo'layotgan kasallikni davolash orqali erishiladi. Bu asosan operatsiya yo'li bilan davolanadigan kasalliklarga kiradi. Misol uchun burun tomchini tomizadib yuradiganlar, ayrimlar ota-onalar o'g'li tomizsa yoki qiz tomizsa, bu doz zararku, tomizma deb aytadi. U bekorga tomizayotgani yo'q, u nafas ololmaganligi uchun majbur bo'lgandan tomizayapti. U yaxshi nafas olishni xohlaydi, shuning uchun dorini tomizib beribdi. U dorini tomizmagani bilan muammo yo'qolib qolmaydi. Uni endi burun tomizish noto'g'ri tomchilari, lekin uni sababini yo'qotish kerak tomizmaslik uchun. Bu sabablar nima bo'lishi mumkin? Yoshlarda adenoid, kattalarda burun to'siq qishishi, vazomotor tumov, medikamentoz tumov, undan tashqari burun poliplari bo'lishi mumkin. Mana shu sabablarni yo'qotish kerak bo'ladi. Bu sabablar esa asosan operatsiya yo'li bilan davolanadigan kasalliklar ro'yxatiga kiradi. Vazomotor tumov kasalligi bo'lsa, bunda vazotomiya operatsiyasi qilinadi. Bunda bizada klinikada radioto'lqinli vazotomiya operatsiyasi qilinadi. Bunda 5-10 minut davom etadi operatsiya. Umumiy og'riqsizlantirish ostida amalga oshiriladi. Undan tashqari, burun to'siq qiyshiqligi bo'lsa, burun to'sig'i to'g'rilanadi. Bu ham umumiy og'riqsizlantirish ostida radioto'lqin yordamida endoskopik tekshirishlar yordamida amalga oshiriladi. Operatsiya 10-15 minut davom etadi va shundan keyin bemorlar butunlay yaxshi nafas olib ketadi. Ayrim bemorlarda burunda polip bo'ladi. Bunda poliplarni ham endoskop kontrol yordamida olib tashlanadi va bemorlar operatsiyadan keyin butunlay yaxshi nafas olib ketadi. A yosh bolalarda bo'lsa adenoid, bu ham operatsiya yordamida davolanadi va operatsiya qilingandan keyin bu bemorlar juda ham yaxshi nafas olib ketadi. Sizda hech qachon esingizdan chiqmasin. Bu burunga tomchi dorilar 7-10 kun tomizish uchun mo'ljallangan. Undan ortiq tomizsangiz bu organizm uchun juda ham zarar hisoblanadi. Bu noto'g'ri davolanish hisoblanadi. Shuning uchun esingizdan chiqmasin va to'g'ri davolang. Agar sizda va sizning yaqinlaringizda ushbu burun tomchilariga o'rganib qolish muammosi bo'lsa, quyida keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga kelishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, burundan erkin nafas oling.